Mana 7-iyuldan 8-yilga o'tdik. Soatam 12:30, 00:30. Toshpo'lat aka, ustoz, men bir nimani ta'kidlab o'tishim kerak. Qashqadaryo vohasida zabardast hofiza Tojiddin Murodov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. U kishini yo'lida Muborakdan ustozimiz Soyib Jumayev ijod etgan bo'lsa ovozlari o'xshab joyga qo'yib Gulzorim va boshqa G'amzasin qo'shiqlarni ijro etgan bo'lsa, Toshpo'lat aka ham ovozlari to'rnash kerak, juda ham o'xshaydi Tojiddin Murodovga. To'rnash kerak. Agar ustoz xonadoningizda yaxshi kun bo'lsa, siz yubileyingiz. Mana soat 6 soatdan beri to'y zo'r bo'ldi, xizmat qildik. Bitta gapiring, tarix zarvarlarida muhrlanib qolaylik ustoz. So'z sizga. Mana Ferishtirlam o'zimning shogirdim. Zabardast xonadon. Men yosh edim, Soyib Jumayev xudo rahmati. Shu Tojiddin Murodov yo'nalishi ashula aytardi, men dori aytalardim. Birga yosh uydan borib, mashinalarni haydab borib kelardim. O'sha paytlarga o'sha kishi ashula aytardi, men dori, lekin odam yo'nalishi odam o'xshab qo'ygan-da. O'sha kishini ashulasini aytib yurardim, keyin Athamda yoshida, Rasulda yoshida doim torni cholib, bir ovozimni chiqarsam Soyib Jumayevdan ovoz chiqadi. Shu odam bir biroviga bitta san'atkor chiqsa, shuni anav qilib borar ekan-da. Mana Abdurashid Xudoramad sinfdoshimizda u kishining yo'nalishi 1,5 bu yoqda tortib ketadi. Rahmat. Ustozim amakim bo'ladilar. Ammo baradan ham ko'pchilik tortib ketadi. Shuning uchun ijodkor sizlarga sihat salomatlik, omad, san'atni nonni yeyish toshdan ham qat. Sizlar mana kechasi o'z vaqtiga ertalab xalqni bir mas'uliyatini yelkalaringizga yuklab borib, shuni sog' salomat o'tkazib kelasiz. Sizlarga sihat salomatlik, oilalaringizga tinchlik, farovonlik, doim yaxshi kunlarga boring. Rahmat. Mayli. Sog' bo'ling ustoz, omon bo'ling. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlarga boring. Mayli.